Уй, бля! Ёбаный в рот! Ой, бля! Ух ты, там, бля, два приятно быть сверху. Ой, бля! А же где тебе брата нет? Уй, уми! Уми, рубль! Ой, брат, я в его маркета же гарри, я там тоже, брат. Кичи сидит, я рычал 95 баку, уже, уми, рубль, даже алды. У маркета же гарри, зикем, зикем, я там рады, брат. Abdusi rahmat aka gapi. U bergan pulingiz oka, xayriya qilsangiz tamam. Menga Allohga shukr topganimiz uchun yetyapti inshaalloh. 7 yil oski 38 yil qo'yin. 38. 10 yil 100 yil qo'yamiz. Lucha kamarga videoga olib turib, yarim soatdan keyin video qo'yib qo'ysangiz. Suyingizdan yini mana shu yerga. Ularga tashaga 50 ming. Da, o'sha brat, valla kechagi bola. Vay bla, qo'rqib ketdi real. Umar o'ldi. Siz bo'ladi. Brat, 5 yildan beri anetni o'qib o'tib yotibman, yotganda shunday. Shunaqa o'qib o'tganman, bir kada bilan yotibsiz ash etdi. Vay, bir kada bor-ku. Give me a Monday. Oh, no, demedi. Give me money. Menga pul ber, deyapti. Bo'sto pulni tashadim. Ya var diyor qani. Ziyodalar rahmat qatti shukr. Tipi info. 10 ming ovozni eshitinglar, bolalar 10 ming ovozni eshitinglar, bitta mazza qilinglar, bolalar bitta mazza qilsak bizda, bitta 10 ming yana borta tapaftur. Rahmat. Instagram olaydi, Instagram X21 O'zbek. Ana endi bola. Topqa aylanib keldi. Watch out. Give me a Monday. Voy bla, brat. Yen naqo qaramayman, Batinok bitasi. Bitta qoldi. Bilar trendchi sabr qilib turmadi. Bo'ldi, qo'y, bormay qo'ring, Umar. Qayta olasizmi bizga? Bo'lmas, boyam. Davay, davay. Men ham boraman. Boshqa komanda ishlayapti. Boshqa komanda ishlayapti emas, biz ishlayapti deb. Bo'ldi. Xo'sh. Beka yaqinlaydi. Drugoy komanda edi. Beka stoy. Yapa olasizlar? Ana boshqa komanda keldi. Ajin topayas, qay naq qoldi. Meni Umar, meni, meni. Bilo, qayga keldi? Mana. La. Tambo. Voy, bla! Tashlayman. Voy brat, bla, yana 40 ming tashlayapti. Voy bla, brat, Abdushi vobshe gap bo'lishi mumkin emas, aka. Mo'g'ri. Give me a Monday. Tashlayapti, brat, o'zim yo'q. O'zim siqilib qoldim hozir pul yo'qdi. Qana qilaman endi, uncha pulni qana qo'yaman deb. Qo'yaman, joy topmayman. Yo'q, hozir. Yo'qolib qoldim, o'sha ketdi shekilli. Bla, ana ularni ko'rib avaz qilardim-da, to'g'risi qozoqlarni ko'rib, gana Azimovlar danat qilardi, Ronin Pony rus SNGlarda. O'zbekistonda ham bor ekan-da, aka, ular dondirib yuboryapti-da, aka. Na, aka, shuncha danat qilding. Qochirib yubordi ukani ularni-chi, hazil huzur qilib. Ketdi ular o'zi, aka, davni qochadi. Siz bilodingizmi? Egallanglar bo'ldi. O'zi foyda deyamay, men qallaydi. O'zi foyda topsa odam ishlab qoladi. Voy jonlar! Brat! Yana keldimi? Voy bla!
Abdushi brat, vabshe gap yo'q. Boqara, boqara, Qudrat maka ko'rib olding amringda birinchi marta. Boqara. Ay, bla, nechta qildi? 50 mi? Nagmasa. $130 mi rubl? $1,300 mi? $1,300 mi? $1,300 mi? Lan, nasıl ki umar? Vay, lekin aşyam aqtla de simple. Simple. Srijol senator gamdan atqildimi? Da-da, menga 130 ming rubldan atqildi. Yex, aka, bo'ldi, bir hafta dam olsizam bo'lar ekan. Salom san'atkor turnir bormi yana? Trent bilan qiyin ishoning. Ya Trent vaqti zo'r o'ynadingiz, malades Trent. Yoqdi o'yiningiz bugungi o'yiningiz vaqti. А как ланизга кана крипкерсы баладиося с мастер 4+ всегда. Rostan ham bitta klan o'ynamanglar iltimos. Bitta klandagi odamlar bilan birinchidan Umar mandan ko'pdilar, ikkinchidan kallalari mandan ancha rivojlangandi. Men o'zi hali kichkina bo'lsam. Da. O'pit qotdi. Prosta bular hozir o'ynaydi, bir-biriga yomon ko'rinib qoladi bolalar. Nima kerak u narsa? Sen bora первый встреча. Masalan, 1-2 oy o'ynab yurishi, bakka uka bo'lgandan keyin o'ynasa bilinmaydi, parol o'ynaydi. Ha, ana hazil hazillashib, hazil qilib. Trend plan skill go. Trend close fighter emas, den client. Ita dem shiga emas, trend. Turnirda o'yna bersa chot yetadi o'z. Yetadi dedi. Na, trend turnirda asosiysi. Shaxi yo'q bo'ladi. Va. Omar degan mana odam. Uch so'nadi yana. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum bile. Şaha ketip zor bulup tüketip oluyor aslında. Da, lekin şaha'dan yakışı oynayıp duruyordu.